hozirgi <hazır> kunda bizning diyorlarda haqiqiy tasavvuf fikrlari bormi hmm. yer yuzi valiylardan xoli bo'lmaydi hmm. allohning do'stlari bo'ladi albatta lekin ularni tanish topish bu ikkinchi masala hmm. tasavvuf borasida tasavvuf ham bir ilm bir soha masalan men xiroat borasida aytishim e, mumkin misol qilib bunga bizda qorilar bormi bor lekin besh mara yodlaganlar ham bormi bor hech bo'lmasa bir yigirmata surani yaxshi o'qiganlar bormi shunga o'xshash bor harf tanmagan odamga o'sha yigirmata sura o'qigan ham yordam beradi o'n pora o'qigan odam bir pora o'qiganga yordam bera olmaydi endi hofiz bo'lsa u to'liq qori qila olmaydi misol uchun xuddi shu kabi tasavvuf borasida ayrim tasavvuf ma'nolarini o'rgatib qalb tarbiyasi borasida axloq tarbiyasi borasida ba'zi bir yani o'gitlarni berib yo'l ko'rsatadigan kishilar bor unday kishilar bor lekin tugan ma'noda haqiqiy murabbiy tasavvufdagi murabbiylikda asosiy u yerda ilm bilan birga ruhoniyat ham bo'lishi kerak ya'ni pir pir u pirlik qalb e, maqomlari yuksalib hmm. muhidni qalbini muolaja qiladigan darajada mahorat va ilhomga ega bo'ladi ana u maqom haqiqiy komil pir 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 murşir, pir, pir, pir komil shu şu. shunaqa ma'nodagi murshid bormi o'zbekistonda hozir desa men bilmayman lekin ko'rganman biz yoshroq paytimizda shunaqa murshidlar bor edi hmm. lekin ular o'tib ketdilar alloh rahmatiga olsin hammalari e, masalan ustozimiz shayx hazratlarini biz agar bo'lganlarida aytishimiz mumkin bo'lar edi u kishi mana shu ma'noda xalqimizga murabbiylik murabbiy bo'la murabbiylik qila oladilar u kishini biz murabbiy deb u kishidan bu borada masalan foydalansak bo'lardi bo'ladi deya olardik agar bo'lganlarida lekin haqiqiy haligi o'sha ham ilm shariatni ham holni jamlagan kishilar murabbiylar ma'nosida agar so'rayotgan bo'lsalar men tanimayman lekin u darajada bo'lmasa ham haligi aytganimizdek biroz o'sha qalb fihni ma'lum bir darajalarini bosib o'tgan ma'lum bir masofasini kesib o'tgan kishilar o'zlaridan quyidagi kishilarga qaysidir ma'noda yordamchiber yordam qila oladilar yo'l ko'rsata oladilar e, tarbiyada ko'maklasha oladilar lekin qalb bilan rost ma'noda halii qalbdagi tavajjuh bilan tarbiya qilish usullari bor bu ma'noda e, alohida bir tarbiya maktablari bor bu ma'noda ana o'shanday kishini topish biroz mushkul